qiyomatdan qo'rqinglar. Yo Alloh deymiz u, vujudda titroq. Qalblarni og'ritib kelmoqda qiynoq. Ko'zlar ochiq lekin ko'rmaydi bir zum. G'amga botish o'rniga yuribmiz quldoq. Sotib yuribdilar Alloh nomini. Jigarlar bir-birin itsa qonini. Otalar pul uchun qizlarini sotsa, yigitlar qimorga tushsin. Sahnada ovozsiz zog'lar sayrasa, sharmanda ishlarga dillar yayrasa, onalar pul darroq o'g'ilni suysa, aka-uka bir-biriga tishin qayrasa, sabrni unutib qo'ysalar yora, ayol degan erini yursa-yu aldab, yetimlar kun emas, soatlar ortsa, yosh qizlar husnini qo'ysalar nag'ala. Haqiqat bo'lmasa, bola bor joyda, puli ko'p o'zicha chiqarsa qoida, vatandosh do'stlarni qullardek sotsak, islom ahlidanman deyish ne foyda? Imomlar to'rt xotin olishsa bo'lsa, shu ishni qilganlar ustidan kulsa, rashk qilish ekan deb er bo'lsa jallod, yigit qizni topsiz bir uyda tursa. Ez inson, qiyomat kelmoqda uyg'on, hech bo'lmasa ozgina qolgandir vijdon, har kuning g'animat o'tmoqda bilgin, keyin senga berilmas hech qanday imkon.